Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana YouTube'da Sardor Davronov. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasiz. Telegram'da kanalimga ham kiring. Video tagida opisaniyada bo'ladi. Sardor 1xbet deb yozsanglar chiqadi. Hozir ko'rsataman, bugungi o'sha listkamga, kommentariyaga, boshqalarga savollar juda ham ko'p. Birinchi muammo o'sha savollardan biri двойной шанс haqida kelmoqda. Двойной шансni tushuntiring. Video qiling. Videomiz uncha vaqti ko'p bo'lmaydi. Men o'sha просто ma двойной шансni tushuntirib o'taman. Liniyadan kiramiz futbolga. Xo'sh. Dubay bitta o'yin hozir ko'rsataman-da. Двойной O'zbekiston Saudiya Arabiston o'yinini ko'rsataylik, yaxshi-da. Endi o'zimizda O'zbekistonni ko'rsatib tushuntirib qarang. Bu yerdan e'tibor qilamiz. Asosiy stavkalar G1. Bu stavkamiz O'zbekistonning g'alaba qozonishi. Shunga tiksak, 100 rubl qo'ysak, faqat O'zbekiston yutsa, pulimiz to'laydi, ko'paytirib to'laydi. Endi G2. Bunda faqat Saudiya Arabistonini yutish kerak. Pastda qo'shaloq imkoniyat bor, qo'shaloq imkoniyat. Bu mana shu двойной шанс, bu mana shu bo'ladi. Bu yerda e'tibor qilinglar, 1x bor. Bu tomonida 2x bor. O'rtada 12 bor. Ana shuni har kuni mendan kamida 4-5 ta odam so'ramoqda. Endi qarang, bu yerda 1x, ya'ni 1x ni stavka qo'ysa 100 rubl, KFC'ni 1.22. Endi qarang. Bu nima degani? O'zbekiston yutqazmaydi degan stavka bu. O'zbekiston farqi yo'q. Hisob 10 0 ga yutsin xoh. Xoh 10 10 ga durang bo'lsin. Stavkangiz o'tadi. Demak, 1x ga tiksak, o'sha mana shu O'zbekiston yutqazmasa bo'ldi, stavkamiz o'tadi. Yutqazmasa kerak, tamom. Shu o'yinda O'zbekiston jamoasi, terma jamoasi yutqazmasa bo'ldi. Nima bo'lishining ahamiyati yo'q. Xoh yutsin, xoh durang o'ynasin. Xoh 0 0 bo'lsin, farqi yo'q, o'tadi. Xuddi shunday 2x. Mana ki 2x. Endi bu Saudiya Arabistoni. Xoh Saudiya Arabistoni O'zbekistonni 1-0 ga yutsin. Xoh Saudiya Arabistoni O'zbekiston bilan durang o'ynasin. Xoh o'ziga endi Saudiya Arabistoni 10-0 ga O'zbekiston yutsin. Ular uchun 2x stavka o'tadi. Bo'ldi. O'sha siz 2x ga tikkan komandangiz, двойной шанс komandangiz yutqazmasa bo'ldi. Endi qiziq savol hamani. 12 mana bu o'rtadagi 12 nima deb endi ko'p oldingi videolarimda ham shunga e'tibor qilmay aytmay o'tib ketgan ekanman. Ana shu 12 nima deydi ko'plar? Ko'plar odam qiziqadi endi. Shu haqida savol bo'lmoqda. Endi YouTube kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasizlar, ro'yxatdan o'tish, registratsiya qilish, pul tikish, o'sha Mortal Kombatda kuniga 500 000 rubl topish, hammasi videolar bor, ko'rib chiqishingiz mumkin. Xabaringiz bo'lsa, Mortal Kombat yurishni o'rgatuvchi video kurs ham sotaman. 1000 rubllik video, 80 minutlik video dars. O'sha barcha sirlarini o'rganib olishlaring mumkin. O'sha uning uchun ham sotib olish uchun Telegramda Sardor Brexbet kanaliga kirasizlar. Qidiruv bo'lim joyiga bilsanglar kerak, kanalni qidirish uchun elektron pochta belgisi. O'sha keyin kanal nomi, o'sha joyiga Sardor 1xbet deb yozasizlar. Telegram kanal ofitsialni o'zimning kanalim. Bepul stavkalar ham tashlab turaman, ekspress ham sotaman. Xullas, hamma tomonlamada. Mortal Kombatda strategiya ham sotaman. Strategiyamni sotib olganlar hali hech qaysi norozi bo'lmagan. Kuniga 200-300 rubldan topib yurishibdi o'shalar ham. Endi o'z juda chetlashib ketdik bu videodan. 12 nima? Bu degani, siz o'sha 12 ga tiksangiz, qaysidir komanda yutish kerak, xullas. Durang bo'lmaslik kerak-da. Tushundingiz-a? Qaysidir komanda yutish kerak. Bu 12 shu. Xoh O'zbekiston yutsin, xoh Saudiya Arabistoni, lekin qaysidir komanda g'alaba qozonish kerak. Hisobning umuman farqi yo'q. Mana shu videomiz endi vaqti hozir cho'zilib ketdi ozgina. Bu yerda fora bor, total va boshqa bor. U haqida ham video chiqadi. Buning uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizning eng katta yordamingiz bizga bitta like bo'ladi. Bitta likingizni ayamaysiz. Obuna bo'lib qo'ying, o'sha Telegram kanalimga ham kiring. Barchasi videolar bo'ladi xullas. Obuna bo'lib qo'yinglar. Hammasini tushuntirib o'tamiz bir-bir video darslar qilib. Bitta like bosib qo'yinglar. Omad hammaga.